Haftalama, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Hafta günü iyi akşamı, hemen gel hafta ayı bozu oradan. Sonra gel hafta ayı bilen hamasını. Bir hoştan koysa tutup etmemiz. Öy boşluk. Aksiyede kovudla var o da konusu. Buldu. Maç koruvayın hiç pulu bile veremem dediniz. Koruvayı törmeyin mi lan biri var hem? Törmeyin de olur bile. Akele koruvasılamı yiliçi. 21. 2021. Bunusu? 22. 22. Haması yengilik. Kurutken emin dedik ki benimce bomba bulandı. 5000 TL'lik akıllı libun çöpemiz. Assalamu aleyküm. Tolga kandı siz? Moskov'daki de salonu yapıyoruz. Penza privet. Penza privet. Privet privet. Gitti. Akıllı benimce de olsa çiroli video. Vasıladan çiroli komentarı like. Koradan başlayalımız. Yılı? 21. 2021 yıl. Akıllı diskele takılıyor. Kurutken emin dedik. Kraskasçı. Toza. Top toza. Toza. Hop. Aki bu 12 vloyet gibi birisi mi? Veririm. Uzbekistan'ın 12 vloyeti bu çakele 4000 dolar bile. Aşk koru oy minikete uğrasılı. Hafta kredit kılıp banktan çıkası bir şeydir. Hop. Bir 5 motor. Pakeliğinde bana kurutken edik metalları var. Abiz. Yedirelik hamı joy. İdeal kolatta. Kendisiniz. Sıraz uzun nomi gafar mıydı? Sıraz. Tamam. Tamam. Nakke bu sen hiç bul? Agar sizda urologik yoki ginekolog muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi. Shamollashda prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsani davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadi, masofa hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunday tabletkalari ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoning pastida nomer bo'ladi. Xo'p, naqdiga bo'lsa 14.5 ming beramiz. 14.5 ming qilib beriladi. Avtomatda? Avtomat. Avtomat. Gazlari bor. Avtomat. Akala, mashinchanchi uni qarayini, sifatini qarayini. Chet el talabasi bo'lmoqchimisan? Rus universitetiga murojaat qil. Rossiyadagi dunyoning top 1000 taligidan joy olgan nufuzli universitetlarda ta'lim ol. Bu hali hammasi emas. 2-chi kursdan ta'limni O'zbekistonga hech qanday imtihonlarsiz ko'chirish imkoniyati ham bor. Bu sening imkoniyating. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun 99 544 56 56 raqamiga bog'lan. Rus universitet sening tanloving, sening kelajaging. O'tdi idealmi? Go'zalmi? Hop, ko'rsatamiz. Cho'tki holatda. Reklama qilmoqdagi. Zo'r gap yo'q. Qashnaqa. Juda ko'p ko'radi do'g'ilchi. Gap yo'q, tenjayini so'lsin. 32 ming kilometr yurgan 4-chi pays avtomobil. Sidinaga chexolpi xolla, u yoqdagi lelorim ko'ringlar. Hamma yo'g'i taqdirga. 15 ming deydi. Bagaj knopkasi 14.5 ming berar ekan. Ochilgani shu. Akano, uzisi bo'ladimi, nimasi bo'ladimi tekshirib olaveradi buni. Ha. Любой ishtasiga ochilmading? Hozirda mana. O, parli ham qo'lgan. Kelak ko'rsalar. Gap yo'q. 21. 90 talik akala temir gazi bor. Yo'qda. O'tdi ideya. Endi u qorani bitta tomoni qo'li kuydiradi akala. Ha, o'qda uncha issiq yo'q. Issiqro yaxshida qishlikki. Gap yo'q. Bunun ne çipi laki? Bu mekanike 2020, bu 16 milyon yürgen gazları var. Bunumuz narkı 13.800 dolar. Hop. Hafta kredi olsa? Bu yam, turmeyi, tur yerim, pülü borga çıkıyor edin. Tur bir pülü borga çıkıyor edin. Akele bu mekanikası. Bu ne çipi? Bu yam 2020 mekanike bu yam. Bu yam 2020 mekanike ne çipi? Bunası narkı 13.000 benzinde bu. 13.000 benzinde. Hop. Akele... Resliye bile mi yaplaşıyoruz? Ya bitti abzor kılayımız hemimiz. Aki turmiyi bile çıkardım. Turmiyi, tur yerim ya orası pülübor akilegi çıkaz birimiz. Moşneli, radnoy, toza. Prebigiyem 16 mi, 17 mi yürgen halos. Gazları bor. Ümşu ovalarla tokulu gen. 17 mi yürgen halos bana. 16.551 kilometre yürgen. Mekanike korup kaftan abil akile. Hulas, moşine akile. Utta çötki hol attı. 033 i cem hamasır. O tanirovkalaringiz chaki 22 o'shani ham bitta abzor qilib bering. Ashni ko'ramizda 2022 Kabolaxon. Avtomatmi? Avtomat, buni ham navrotlari bor. Navrotlari bor. Aha. Mana paketlarda gaz, tesla matifa, yumshoq balon, tanirovkaga bir yil ruxsati bor.
Seriyozni. Ko'chachiga emas. Yo'q, umuman kurgovoga ruxsat bor. Xo'p, mana pakelini gaz, avtomat, gidravlikalar bor akalar, mashina ideal chetki holatda suratkaningdek. Buni nech pul bilan chiqasamiz? Buni ham 4000, 4500 ga chiqaveradi. A, bir ozroq 3800 bilan ham yelasa bo'ladi. Harakat qilsa bo'ladi. Amallaymiz. Gap yo'q. Mashina bozor avjida, ko'rayotganingizdek, mashina avjida bo'laversin, lekin narxi arzon bo'lsin. Pult bor. Asqon, bu tonirovkani ruxsati mahallaning ichiga emas aka. Bor, qochishat emas deydi. Glansli stolkalar ham yopishtirilgan. Rahmat. O'ziniki. Ha, rahmat. Tamam, siz ketgan. Rahmat, sizib turibdimi? 4374. Faqat ko'pmi? Monitor 22 bor. 23 imiz ham bor. Endi bu gap kelmaydi. 22 imiz gazi bor, toza. 15300 dollar. Gap yo'q, tenderga so'rasin boshliq. Xo'p. Bo'ladi, 15300 sotiladi. Bu 20 bor. Bolalari yangi. Olganingiz 3000 yurgan gazi bor buni ham, toza. Mashina Cobalt, o'zimiz. Shu bolalar taqilgan, archa bolalar buni ham. Mashina narxi 14.5 bo'ldi. Bo'ldi. Boshliq, telefon raqamingiz? Xo'p, telefon raqam 95li. Xo'p. 048. Xo'p. Xo'p, 4842. Xullas, akalar mashinaga kelsangiz, Cobalt taksi edi. 4000 dollar, 4000 dollar va 3800 dollar bilan chiqarib beraveramiz deyshti. Yana yürümegen kobultlarımız var, ihtiyat. Ne kadar sen bu? Bu. Yürümegen kobultlarımız var, yengileri. Bu oldu. Akele bosa uğrası. Obunatçıda videonun bulması indi buladı. Bana harda oymadık. Kalp işlerde silahı kursatı tüp etmemiz. Ben iki tane üç tane kursatılgın ha. Lekin bir oda kursatılmagan. Yengisi. Doğrusu. Yengisi. İbrahim Mekke'den çözkisini kıbiramız. Anlaki sağlam. Aki, bana onu atkarlardan var mı kıbiri uğrası? 2000 mali buladı. Ne yap? 2016 100 mi yürgen? Hop. İkinci payısta lükü var. Akele 2016 100.000 kilometre yürüyen. Akele hiç bilgi verirsiniz. Kaç sene? Maşini de. 15.200 de yapıyoruz, 15 olsa bir oranız. 15 olsa bir oranız. Ke metan gazı var, Tesla monitoru var, tört düğümüşe balon. Barter kılıp hoppa oluyoruz. Akele bunu... Toza maşini. Barter kılıp olundu. Centranı pulu, minmette açtı. Centranı pulu, minmette açtı. 16 ili zoru. Gel yok, tanirovkaga ruxsatı? Bor. Bor ha? Monitorları yan zoru demişti, ko'rsatib qo'yindi. Shunga ham bo'lgan mı? Only shunga bo'lgan. Aha. İkinci payısı. 5000 kilometre yürgen, ikinci payısı avtomobil. Akela moşini otdi. Zapaslarını yan ko'rsatib qo'yindi, işlenmegen ekona hali verdi. Seriyozdi? Ha, seriyozdi. Hoppali. To'rtta balon yangi. To'rtta balon yangi. Bagajlar ham pokiza mana tushmagan. Ana uni qarang. Chizalar bilan turib. 105000 2016 yil yurgan. Pakelina gaz. Pakelina gazlargacha bor. Stoplar zo'ridan bular. Aka buni bir 8000 10000 puli borga beraveramiz a? Yo, mana buni sotamiz, naqa sotishimiz kerak. O'zi qimmat pulga olib qoldi, ya'ni kelishtirib beraveramiz. Akele bo'ldi. Endi 1-2 haftaga bo'lsa berib yuboramiz. 15 kun. Uzoq obrogacha. Ha, biz telefon qilishamiz. Bo'lsa bo'ladi. Bo'ladi. Endi kabishlik 15000 berib kelishyapti. Bunda 8000 yetadi-da. Akalar 8000 dollar. Ko'ngil to'q qilaverasiz. Bitta motorni ham ko'ringlar aka. Oldini ochdim adashmasam. Kiraqigani ham zo'rda. 2-chi, 3-chi payst bo'lsa gaz benzinni ko'p ichadi. Ha, mexanika bab yaxshi-da bunga. 2 tur atmosferli motor. Akalar mana mashinani oldini ko'rasizlar, ideal. Gazi bor. Naqiyam tushib beramiz. Naqa shu tushib beramiz. Kraskasini ko'rsata olaveradi. Bizcha petno bor, tekshirib olaveradi. Strashni. Endi Kiana 22-sini so'raydi, puli 15200. Ko'pchilik so'rayapti, qora bo'lsa 360 bo'lsa, manaqa yangi Vipska ham bilaman deydi. Xromli bo'lsin aka. Ha, mana xromli bo'lsin degani uchun. Panorama tomli. Panorama tomligi. Zakazga salonda yo'q. Bundan chiqmay qo'ygan. 21 ga 22 kuzov, xullas toza mashina. 30000 dan oshiroyli. 360 kamera var, prestij payısı. Super prestij ha? Bunun 35'de yapız, gelişemiz ama. Bizim o ahval çıkıyaptı bana. Lükü yok. Yemek ki bana 1000 euro gel, lükü yok oluyken. Şu payısı, astronomik payısı. Akele bu lükü yok, 22. Hani kurut kendik, lükte asılan yok. Panoraması var, dedi ki abonatçılarımızın ilacı yok. 30.000 euro gel, bolağımı, 21 mi ilacı yok, panoramasından olay yaptı. Zakas. Ha, 22 ki bana 22'ne tıkılıp yaptım. Lükü yok oluyken. Yenge maşine. Bunların hiçbir bilen mi yiyemiz? Bunu hem 35'de ile yaptı, 33 olsa nakka beri varlığa aradı. Lükü var bulan bir kıl yuradı, doğru mu?
Kelasi ham 22. Men yurgan 22 mana. Men yurgan 22. Lekin buna panorama tom shuna. Vakili toza kraska ham qanaqa aydi. Panorama ham endi. Keyin kamera ham 360 ularda bo'lmaydi. A, bunda pavrot yo'qanda bo'ladi-a? Pavrot yaxshisiz ko'rina oladi. Mana yurdi avtomashina. Mana buni qarang-a. Ko'pchilik buni shundan so'rayapti, videoga chiqishiga sotilib ketgan bo'lardi bozor. Ha. Endi nasib qilib beramiz kelishdi. Akalar, mana shuni istayotgan insonlar bo'lsa, bo'lsasizlar, juda kamda. Dastavka ham bor. Dastavka bor. Ha. 12 bartram qila olamiz. Kimda mashina bo'lsa ola olamiz, shunaqa kiya bo'lsa ham. Gentras bo'lsa gaplashamiz, qo'yaveramiz, aka. Bo'laradi. Bo'ldi. Mana ichlar. Qarang mana qiz etkalar bilan bo'lakcha chiqqan. Zapaskalar ishlamagan ham yangi. Zapaskalari ishlamagan, chotki. Kabi eshitaman, jang kelaver. Shu. Motor 2. Xo'p. İkili motor, ha? Ha, ekan ham ishdi. Bo'ldi, ekan ham ishdi motor. Aka, buni nechta pul puli bo'lsa, bir atagani bo'lsa, beraveramiz. 25 bo'lsa, telefon qilisha olasiz, kelisha olamiz qolgan. Kelisha olamiz, ha? Ha. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 90 545 11 77. Shu olmasa, ukamniki 276 57 17 97. Mhm. Aloqaga chiqishaveradi. Xullas, telefon qilsinglar, kabinadan asar. Qolganlarni qo'yib qo'ydim. Aha, bularni ko'rsatganmiz. Akalar, chiqsinglar, hozir bu yerdan 1 2 3 4. Arkanlarni ham bozorda sotyapman, rasa kelayapti, ko'payib ketdi. Bitta olib kelibmiz, xudo xolasi. Akalar, ertalabda sotib yubordik, lekin tindirishga yo'q. Rahmat shunchalik, nima qilganingiz. Chilaymiz. Xudo xolasi. Bemo aloqa. Aka, sizlarda arzonda ko'chadingizdan 5000 dollar arzon. Ha, endi ozgina foyda qilamiz, lekin mashina ishonchli. Mana obor ber desa, obor beramiz. Kraskasini tekshirib, notariusda bera oladi. Bu hali tiko piko matis emas. Endi 5-6 yuz so'm, 1000 so'm foydalanamiz, lekin ishonchlisini oladi mashinani. Hamma yo'lga javob. 2 yildan keyin ham telefon qilisha oladi, bir mayrin nima. Qaytaraman deb qo'yaverasiz. Ha, telefon ham qila oladi, shunaqa. Bo'ldi, akalar, aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Shu. Arzon narxda Trekcraft avtomobili sotiladi. Obunachilar, mana bu nomerga e'tibor bermaysizlar. O'zgincha ko'zi sal qamashtiradigan joyi bordi. Yili nechi dedingiz, brat, buni? 2021. Xo'p, 2021-yil Trekcraft avtomobili. Akalar, nechi pul deb o'ylaysizlar? 24 ming tushib berasiz. Tushiramiz. 24 ming dollar tushib beriladi. Akalar, hech qanday kasallik yo'q, mashinani yo'talmaydi. To'g'rimi, aka? Kraska praskasi yo'q. Top toza. Jigarlar sog'lom, deydimi? Albatta. Doktor u ketdi-da. Ha. Bu da polisi ideya. Mana salonlari sizningga chexollar taqilgan. Akalar ko'rayotganingizdek, panorama bog'ov, avtomat salonlari. Aka, qancha yurdi bu? 34 ming. 34 ming kilometr. Yurgani bor yo'q 34 ming kilometr yurgan kerak. Ko'rik, ko'rik, hamma yo'qlari bor. Mashina ideya. 34 ming dollar tushib beriladi. Bir akalar 15 ming bo'lsa aka, bir 15 yil bo'lsa, niyatligani bo'lsa, bir ikki oy kelishtiraveramiz. Bo'l, xolos. Xo'p. Mana motorlari akani ko'rayotganingizdek, chetki. Dia. Bo'l. Daqiqin tushirib beramiz. 24 ming kam bordimiz, kelishamiz telefonda. Agar ko'rib, mashinada kelishaveramiz. Telefon qilsa kelishamiz. Telefon qilsa kelishamiz. O'zimiz ancha ochib beramiz. Bo'l, xolos. Akani prosta eslab qoling, akalar. Antigina narxdan tushib berishadi. O'sha aytilganidek bir 15 bo'lsa, keyin bo'lsa qilib turaveramiz. Nima qilaman? Bir xolosa telefon qilsa ham qilaveradi. Xo'p, bu yerda kabi shafta avtomobili ham bor. Endi nomerga qaramasda bu ham sal jiz dedirardi. Bu nechinchi pozitsiyasi? 4, bunda ikkinchi qatorda. Yetilan 4mi? Shunaqami? 4. 4, ha? Ha, 4-chi pozitsiya. Buni nechi pul deymiz, aka? 30 ming. 30 ming kami bu. Akalar, 2021. 2021 90 ming yurgan. 2021 90 ming yurgan. Akalar 30 ming tushib berishadi. Akalar qandaysizlar, charchamasdan? Sog'lashib. Xo'p, mana ichki salonlarini ko'rinishi, ko'rayotganingizdek 107.9. Konditsioner yonuq holatda, mana shunaqa rasmda ko'rsatib turibdi. 91 ming kilometr ekan. Idealmisan? Idealsan sen degan avtomobil. Xo'p, avtohop. Akalar, hamma joyi ko'rayotganingizdek ideal. Limit kontroli endi kabi ishdan boshqasiga bunaqa yarashmasa kerak u. Nima dedinglar? Buni 31 ming dedingiz buni ham? 30 ming. 30 ming beramiz. Akalar, 30 ming dollar ozgincha kam bor. Tushib beriladi xolisi. Aka, bularni kraskasichi? Top toza. Toza? Bo'ldi.
ko'rsatib tekshirib olaveradi. Albatta. Yangi balon sizga qo'yildi. Qum qolsangiz balon qo'ydan. Kichik ko'payib ketish kerak. Mana shu funksiyani qimlab tashlayotman. Telefon raqamchi aka? 93 lik. 93 lik. 3-0. 3-0. 75. Hop. 77. 77. Bunga nechta pul berib tursin? Şey bunga qancha berib tursin bir pullar yetmasa bir ikki oyga. 10.000 bilan. Ya aka deyish yo'q bunga. 10.000 bilan bilmoq kelishaveramiz. Xullas, akalar 10.000 dollarga mana sizlarga kabesh bir ikki oyda pulini bersangiz bo'laveradi. Xullas, telefon raqami ekranda bo'lsa sizlar ma'lumcha bunaqa sergilaydigan. Akalar aloqaga chiqib qo'rasizlar. Obunachilar, bilaman kommentariyada juda ham ko'p bu Malibu avtomobilidan qiziqqan insonlar bor, so'ragan insonlar bor. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Yili necha dedingiz? 2012. Xo'p, 2012 yil Choco Svetta, akalar, baqalajon Svetta avtomashina. 3-chi paysi avtomat. Kraskalar toza. Kraska bir qarich pitnochasi bor. Qayerda? Oppa kalinkasi. Xo'p, akalar, bitta kalinkasida pitnosi bor deyshti. Mana shu yerda. Bo'l, qolgan taraflari toza. Qolgan toza. Nech pul deymiz boshliq pulini? Pul 16.5 ming. 16.500 kam bor akalar. Kujinnisi deymi? Pakalena propangasi bor. Pakalena propani ham bor. To'rtta baloni yangi. To'rtta akalar yangi balonlar qo'yilgan, ko'rayotgan edik. Dokumentlari hammasi bexijolat-a? Bexijolat. Nech pulga beramiz? 16.5 mingga. Hozir tushib beramiz. Siz tushib beramiz. Kelishadigan joyi bor. Xo'p, hozir motorni ham ochib ko'rsataman. Mana avtomashina 130 ming kilometr yurgan. Kompyuter qo'llashingiz mumkin, akalar, tekshirib. 3-chi paysi full avtomat korobka, 3D korobka hammasi olingan. Sidney pamplari bu. Ikki tur atmosferli motor va pakelina propani bu. Akalar, chotki, rasot yo'q. Yo'q. Minsa bo'ldi. Kelishlar, telefon raqamingiz? 90li. Hop. 642 1000. Bo'ldi. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Bu uni bo'lsa bir ikki oyda gaplashaveramizmi? Murosa qilamiz, hali. Bo'ldi. Obunachilar trekker so'ragan insonlar uchun 20 dedingizmi? 2020. Hop, 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Akalar, premium paysidagi bor, ko'rasizlar. Oxirgi model. Kraskasi. Orqa kapotda. Orqa kapotida. Kichkina petnos. Qani, o'sha joyini ko'rsating. O'sha joyini ko'rsating. Mana mana bitta bor. Mana bitta bor. Shu yerda. Mana shu yerda. A, bilinib turibdi-a o'sha. Ha, o'sh bilinib turibdi. Mana, mana shunday joyda bor. Pulini nechta pul deymiz? Aka, buni pulini 23 ming aytib, 22 ming, shunaqa. 22 minglarga beriladi. Ha, 22 mingga beriladi. 21 mingga o'zim bermadim. 21 mingga bermadim. Bermadim. Ustiga yursa beray, aka, 22 demang siz ham bunaqa. 21 mingni ustiga yuray. Bog'iga qilar edi. Bog'iga qilaveradi. Sanagan hisob. Sanagan hisob. Bo'ldi. Akalar, 123 xohlasa ham bo'lib turaveradi-a? Bo'laveradi. Buni ham avtokrediti bor. Buni ham avtokrediti bor. Bor. Nechta pul bilan? Endi buni hisoblab beramiz. Baribir 7 ming. Ha, yetadi. Yetadi-a? 20. 20. Salonlari 23 ming aytdi-ku, aka. 46. Oxirgi pozitsiya. 43 ekan, aka. Toza. Orqa kapot mana shu yerda bor, hali yosh bo'ldi, ozgina sho'xlik qilib qo'yishibdi. Ma'qulmi? So'ragan insonlar bor. Endi buni birinchisiga qiziq yurmang, akalar. U traktordan farqi yo'q. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 93 492 0006. Bo'ldi. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, nechta pulga sotildi? 2700 dollar. Yenichi? 2001. 2001. Toza ekan-da. Yaxshi ekan. Butun moshma 80 kecha. Kecha. Yaxshi kimli xaridini gap yo'q. 2700 dollarga. Obunachilar sotib olishdi, biz tepaga qarab chiqib bir dadib tushamiz, akalar.